Bu sizga taalluqli emasdek tuyulishi mumkin. Biroq siz ham bank kartalaridan foydalanib kelyapsiz. Firibgarlar esa plastik kartalardan pul o'g'irlashning tobora yangi usullarini o'ylab topishmoqda. Ushbu videoni oxirigacha tomosha qilib, siz firibgarlikning eng keng tarqalgan usullari hamda ulardan qanday qilib himoyalanish haqida bilib olasiz. Siz ham o'zingizni himoya qilish yo'llarini yodingizda tuting. Birinchidan, bank kartalaringiz haqidagi ma'lumotlarni hech kimga bermang. Ayniqsa SMS kodlarini. Ikkinchidan, internetdagi reklamaga ishonishdan hamda turli lotereyalarda ishtirok etishdan avval ushbu sayt haqiqiy ekanligiga ishonch hosil qiling. Nima bo'lganda ham, shaxsiy ma'lumotlaringizni begonalarga taqdim etmang. Uchinchidan, suhbatdoshingiz ishonchli tuyulib, sizga katta foyda va'da qilsa ham, begonalarga hech qanday pul mablag'larini o'tkazmang. Ularga ishonmang. O'zingizni va yaqinlaringizni firibgarlardan saqlang.